Xo'p, Andijon viloyati Izboskan tumanida dastagalar akalar Samarqandgacha Besbulatni mana shu kinchilik dala joylarda yuradi akalar. Akalar badanni kelib hammasi ko'rib olasizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Qo'l bering. Nechpul bir joyga hammasi? Chorva Abzor kanalidan ko'rib bilsalaring, narx vobshe bomba bo'ladi mana. Assalomu alaykum Chorva Abzor kanalining qadrli obunachilari va biz muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar. YouTube ishqibozlari, chorva qo'y, qo'zi sog'lom ishqibozlari. Akalar bir arzon shakamizdan, ya'ni mana shu Andijon viloyati Izboskan tumanida Oqilbek akamizdan mana shu sog'liqlarimiz keyin xudo xolasa ma'lumotlarni olib berishga harakat qilamiz. Biz Andijon viloyatidamiz akalar, obunachilarimizga mana arzon joydan xudo xolasa qo'ldan kelgancha syomka qilishga harakat qilamiz akalar. Videoni albatta oxirigacha ko'rib, layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turib, mana shunaqa sog'liq boqaman degan akalarimiz uchun videoni tarqatib, podelistan turishni esdan chiqarmaymiz. Hurmatli obunachilar, bugun hafta kuniga juma, bugun 12 iyul 2024 yil. Hammangizga juma ayyomi muborak bo'lsin. Mana jumani o'qib chiqdik. Andijonga Izboskan yetib keldik. Xo'p, obishtoni 14 dona. 14 dona mana shu urg'och sog'liqlarimiz bor. Chiroyli qilib ma'lumotni olib berishga harakat qilamiz. Videoni oxirigacha ko'ring, biz boshladik. Akalar, video syomkamizni boshlab oldik. Son 14 dona, 13 dona qora, 1 dona kulrangidan. Yoshlari 6 oylikka to'lgan, 6 oylik yaqbarada akalar mana. Qo'ylar lekin vobshe qora, yebishlari ham zo'r. Hop. 2 kun bo'ldi dedilar kelganiga, yetib kelganiga junlarni oldirib qo'yibdilar mana. Tayyor akalar. Qo'ylar badani ham semiz. Hop, bo'ylarini 70 pilis yollar ekansiz. Bitta shuni ko'rsatib qo'yinglar. Bo'ylari 70 pilis, badani vobshe semiz. Qo'yaman deydi ham yengil ehsonlarga. Bo'l, o'shang bo'ynidan o'shang. Mana. Oyog'ini qo'yib yuboring. Jonlar badani vobshe semiz akalar. Bo'yi 70 pilis. Bo'ynida qo'yaman. Sirg'alari ham, balloqlari ham bor. Hop, dastagalar akalar Samarqandgacha Besbulatni deyapti. Hozir akamiz o'zlari omon ko'ringlar. Endi birinchi qarishlarni ijro qildim mana. Obunachilarga lekin tavsiya qilamiz. Hammasi bir qora raketadan balardan. Badani ham hamma joyga kelishi. Aka, yemishlari zo'r ekanmi? Uyaltirmaydi-da? Mana, o'zi aytib turibdi. Mana shu kengchilik dala joylarda yuradi akalar. Yemishlari ham o'zi aytib turibdi. Sinovdan o'tgan. Garantiyasini beraveramiz-a? Beraveramiz aka. Bir hafta. Bir hafta o'tgan sinov olib, olib borib boqaverasiz. Lekin hammasi badani zo'r, semiz. Birorta ozg'inni ko'rmadim akalar, badanni kelib hammasini ko'rib olasizlar. Lokatsiyalar tashlab beraveradi, ko'raman deganlar-ya. Andijon viloyati Izboskan tumani qaysi qishloq? To'rtko'l. To'rtko'l qishlog'i akalar, telefon qilsang, to'liq adresini to'g'ri o'zlari ham tushuntiradilar mana. Lekin hammasini bir joyga olaman deganlar, tavsiya qilaveramiz. 14 dona dedingiz-a sonni? Qo'chqorlardan ham bor. So'ragan obunachilarimizga hali davom bor ekan akalar. Bo'ldi, bo'y bitta bo'lsin. Hop, bindir bu. Bu qo'chqorlar ham hozir chiqadi. Yo, telefon qilsa, hop berilar. Bunga mana shular ham 14 ta. Keyingi videoga ya'ni, ha? Keyingi bo'lsa mana. Endi boshlab oldik birinchisini obunachilar bir yaxshi tanishib olasizlar. Arzon chakamiz. Xudo xolasa narxda bu safardan keyin arzonidan berishaveraman. Lekin kashtang hammasi rakida bo'ldi. Bir qo'l hammasi. Bitta yurgan. Vaksinalari bo'lgan bo'lmaganmi? Ulari bo'lgan aka. Vaksinaga ko'r vitaminlari bo'lgan. Tayyor ekan, tovar boqishda bo'ldi yana. Tovar turib akalar, boqasizlar, yemni beraverasiz. Quyoshga issiqqa qo'ylar kallasini yoyapti, lekin sog'lom qo'ylar. Yebishga garantiyasi beriladi. Mana. Hammasi bitta yurgan. Sizlar belgilari ham adashmanglar akalar, borguncha mana shuni holatda yetib boraman. Jonivorlar lekin hamma yo'g'i kelishgan. Qo'yaman deydilar. Qo'ylar lekin hammasi chaman. Sog'lig'i zo'r demoqanini akalarimizga hammasini tavsiya qilaman. Endi bular narxini nechta qilib beramiz narxini? Bitta bu narxlarini obunachilarga bomba qilamiz. Obunachilarga arzonmi aka? Arzon qilib beramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Qo'l bering. Nechta pul bir joyga hammasi? Bir joyga olishsa aka 1,900,000 qilib beramiz. 1,900,000 telefon qilsa yo'l qo'yib beramiz. Ozgina qayrini unutib beramiz. Samarqandgacha Besbulatni. Telefon qilsang, ya'ni gaplashamiz. Bo'ldi, dastagasi kelishgan holatda. Albatta. 1,900,000 mana 6 oylik 70 plus. Narxini kelishaveramiz. Narxini kelishamiz. Barakasi bersin. Agarlar telefon qilasiz, xudo xolasa Chorva Abzor kanalidan ko'rib bilsalaring, narx vobshe bomba bo'ladi mana. Hammasi lekin vobshe zo'r mana. Qirg'izistonning shu Bishkek shahridan keltirilgan. Toz dedilmaylar. Aylantiring. Dono olaman deganlar, shu ichidan terib olganga. Ularga telefon qilsa, xursand bo'lamiz. Ularga telefon qilsa kelishaveramiz-a.
Don olaman değil mi? Telefon kullanırsın. Don diyeyim. Gelişin olup da. Bola da gelir. Telefon da iş biter. Telefon kılışı orada da. Telefon kıyım adamda işi bitiyorlar. Bitmeyen işte özü yok. Lekin oylar vahşi çıroylu. Hakikaten soğuklu ışıkı bazılar ya. Tasdik olalımız. O peki nömer de tuvarın için? Peki nömerimiz 93. 93 şöyle. 614. 54. 44. Hakeler Telegram WhatsApp bora. Bolası Telegram WhatsApp'la bu aloqa hech qorasizlar. Mazil to'l qadirsin tushuntira olar lo'zar telefon qilsalar. Kelib ko'ra olaman deydilar, ko'ra olasizlar, bolasi telefonda ish bitadi. Hammani chorvasiga Alloh barga bersin. Keyin videolar ko'rishuncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.